Az dostlar 2020 yılı işler çıkardı yani centra yangisinden kütüyenler için. Bana rayında ki centra üçüncü kayısı haftama karokya. Dedi 2013 yılı işler çıkardı yani. Yürgen Akan çekebi mi? Bu nasıl aramız? Nabattaki haftama şeylerimiz. 2013 yılı işler çıkardı yani. Ne eksik ki buladı? Stanley. 2015 yılı işler çıkardı yani. 62 bin kilometre yürgen. Spark haftama şeylerisi. 2010 yılı işler çıkardı yani. Matiz haftama şeylerisi. MX bazisinde şu hafta maçta yürüyen akıncı ekibin maçta haydi abunatçılarımız için bana tay orta tane onurları falan 2008 yılı işler çıkarılıyor yürüyen akıncı 160 160 Assalamu aleyküm Berçe Berçe'ye Berekat Uz kanalıya hoş geldiniz dostlar sizlerle bilen talep oldu kadirdonlar bugün hafta günü çarşamba Qo'qon avtomashina bozoriga yetib keldik do'stlar. Bu yerdan sizlar so'ragan, egalari ruxsat bergan avtomashinalarni imkon darajasida sizlarga taqdim etishga harakat qilyapmiz. Ob-havoimiz hozirroq noqulay bo'lyapti. Shamol, yomg'ir degandek. Kuzda havosi endi bu albatta sizlar qo'llab-quvvatlashlaring bilan bizga halal bermaydi. Qo'llab-quvvatlab tursangiz albatta. Ushbu videoda sizlarga taqdim etganmiz Gentra'larni, Cobalt, Nexia'ni 2-3lari Spark hamda Matizlarni qo'ldan kelgancha sizlarga taqdim etganmiz. Bu video rolda chiqmagan video rollarni keyingi qismlarda albatta ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Uni o'tkazmaslik uchun kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, bundan biz juda ham xursand bo'lamiz. Albatta bizni qo'llab-quvvatlab turgan o'sha musofirdagi qadrdonlarimiz, obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimizga o'zimizni alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz albatta do'stlar. Sizlarni uzoq kuttirmaymiz. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lishligini tilab qolamiz hamda video roligimizni boshlaymiz azizlar. Qadirdonlar, Qo'qon avtomashina bozoridan ilk ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Chevrolet Cobalt bo'ladi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka buni? 290 000. 290 000 km masofa bosib o'tgan shu avtomashina. Balon holati yaxshi, 185 ga 75 lik. Balon qo'yilgan, 14 lik diskaga. Salonni bir ko'rib o'tsak, kraskasi toza. Bo'lib bo'lgan, tixol bo'lgan avtomashina. Bexonchili. Bexonchili. Yerda ekan salonimiz. Oldini ochib tur. Ko'rsatamiz motori. Ishlab turibdi. Energiya akkumulyator ABS bo'lganda panel bo'lsa, propiskasi oldiga qo'yildi. Hech bekaninglar edi, tur. Motor holati yaxshi, ishlab turishini mumkin bo'ladi. Orqasini ochib yuborasiz-ku. Orqasi, hop, ana 90 tali temir metalni ko'rishimiz mumkin. Zapas baloni bor, e'tiboringizga yetadi. Balon kirishdan kelishlari, rulga tixol bor ekan, avtomashina egalaridan kraskasini toza deb o'tdik. Akamizdan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Motor holatlari yaxshi, aka? Aha. Texnik holati. Hali o'yla. Bexijolat. Yurgani qancha deding? 295 000 yurdi. Puli qancha aka buni? 7 ham kam bor deyapti. 7500 dan kami bor. Kam. Birinchi bozormi yo narx ko'rdim aka mashina? Birinchi bozor. Birinchi bozor, aka 7 ni pastda gaplashamizmi? Kelishaveramiz. Kelishamiz. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka? Yo'q, unaqa. Faqat naqdga sotamiz. Bartergachi. Yo'q, aka. Pulga sotamiz. Dokumentga generalni qilib beraveramizmi yo farminga qilib olishadimi? Xohlagan qilib. Xohlagan dokumentga imkoniyati bor. Bor. Bog'lanib ko'rasizlar aziz do'stlar. Cobalt'da arzonroqdan so'ragan do'stlarim. Centralardan kutgan so'ragan do'stlarimiz uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgani paysa bo'yicha necha aka bu? Paysa birinchi paysa. Birinchi paysa saka diskalari bor avtomashinani yurgani qancha edi? Yurgani 13 ming. 13 minggina yurdi 19 ga. 13 ming yurdi. Salonimiz lyuks poli tixol ko'ringlar bor. Bar bor audio sistema zavodsiz ko'y. O'ziniki kerakli sarflar qilib qo'yibdi. Poli tixol ko'ringlar qilingan avtomashinani. Tanirovga ruxsatimiz bormi aka? Bor. Tanirovga ruxsati bor. Bir yilgacha pultlari mejigar ejigar. Ejigar pulti bor ekan. Mana ochamiz. Gaz qo'yilmagan, 13 ming yurgan yangigina mashina, motor holatlari. Zavod changi bilan turibdi. Kraskalari? Kalinkasida ham yo'q. Yangi mashina. Yangi mashina, tizilgan, qirilgan joylari ham yo'q, xudo xolasa. Yangi shunga bo'lgan. Polni shunga qilingan mashina. Zapas balonlari tushmagan, balon kirish ta'mirati o'rnida orqalari bilan haqiqatan shuncha qilingan ekan, aka nomeri bilan generalni beramizmi yo farmina bo'ladimi bu? Generalni bo'laveradi. Bo'laveradi, 090 nomeri bilan meni yurishaveradi. Narxi qancha? 10,5 ga beramiz. 10,500 ga beramiz. Yo kami ham bormi, ozroq aka? Chunki bo'lsa 100 so'm o'tib beradi mayli. 100 so'm irimiga bozor uchun. Yarim pulni naqd olsa?
Yo, shtringga o'zi yaxshi. Shtringga bo'lsa, barterigachi. Yo. Faqat pulga. Barterga xullas foydasi bor mashinaga sotiladi. Svejiroq foyda chiqadigan mashina bo'lsa, kelishilinar. Ko'rasizlar, do'stlar, xudo xolasa, yaxshi holatda. Gentra so'ragan do'stlarimiz. Do'stlar, 2020-yil ishlab chiqarilgan Gentra yangisidan kutganlar uchun qora rangdagi Gentra 3-chi pasta avtomat korobka. Yurgani qancha edi mana o'shtaqa? 600 km yurgan. 670 km yurgan ekan yangi. Gentra. Abagresi dinalari ham boradan lyuks salon. Salonga o'zgartirish kiritilmagan, bar bor audio tizimi zavodski o'ziniki. Salonda hiç qanday o'zgarish qilinmagan. Menimcha gazi ham yo'q bu avtomashinani. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, akkumulyator holati o'sha zavodda o'zini changi bilan turibdi. Obeskan dissalari bor albatta. Avtomat korobkaligini aytib o'tdi ushbu avtomashinani. Kraskalari qanday buni? Toza. Qirilgan, chizilgan joylari ham yo'q, xudo xolasi. Orqada mana kengina bagajniki. Zapas baloni tushmagan, buni kirishdan kiradi o'zini o'rnida. Şey, yangisidan so'ragan do'stlarimiz uchun narxi hozirroq qimmat bo'ladi, lekin buni ham talabgorlari bor uchun sizlarga chiqarishga harakat qilyapman. Pul nechta bo'ldi bunda? 15 deyapti. 15 000 kami bor. Narx ko'rdingmi? Narx ko'rdimmi deyman? Yo'q. Narx ko'rgan yo'q. Tirichlikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. 15 000 deyishyapti, kami bor. 14 da ag'abag'da gaplashib olamizmi yoki tevaroqdami? Gaplashamiz. Gaplashamiz. Yarim pulini naqd odamga, nasiyaga, barterga, faqat pulga. Dokumentga generalni beramiz. Afalmeniya bo'ladi. Faqat afalmeniya sotiladi. Ko'rasizlar, Gentra kutgan do'stlarimiz, obunachilar. Gentralardan kutgan do'stlarimiz uchun ushbu avtomashinamiz 3-chi pasta avtomat korobka 2015-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha dedi? 120 000 km yurgan linglot. Peregon palon qo'yilgan ushbu avtomashinaga. Aytib o'tdi, avtomat korobka, salonimiz lyuks. Ko'vrigi bosh xol zavodskoy o'ziniki. Barbor avtomat korobkaligini aytdi. Pioneer audio tizimi qo'yilgan ekan, fleshka. Auxligidan stikerdan bilishimiz mumkin. Orqonilarimizga tanirovkan ruxsati bor. Ruxsat qachongacha aka? 7-8 oy bor. 2-chi pakalini ham metan reduktori, ABS, konditsioner, Delcor akkumulyator, motor holatlari yaxshimi aka buni? Hadoylarchi? Zo'r mashina. Behijolat hadoylari ham. Yuklarini ko'ramiz. 555 nomerda firma nomer. Buni ham bir so'raymiz. Metani siz ko'cha ekan. Kutilmaganda. Zapas baloni yaxshi holatda, balon kulish ta'mkiratlari o'zini o'rnida, svetilniklari ishlab turibdi. Buravon qilingan bilishimcha. Aka, buni kraskalari qanday? Kraskasi toza, narxchi. 9500 ga beramiz. Aka, nomeri bilan PDF-ga beramizmi, afarmut bo'ladimi? Afarmut bo'ladi. Barterga, variantga Barteriya kelishaveramiz. Variantga imkoniyati yo'q ekan. Ko'rasizlar, aziz do'stlar, Gentralardan kutgan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Aziz do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Nexia 3 bo'ladi. Egalaridan ko'rishlar mumkin. Yo'l bo'yidan syomka qilyapmiz, akam iltimos qilinglar. 2017-yil yurgani qancha aka? 117 000 km yurdi. Balon holatlari yaxshi. Shu avtomashinamiz ancha-muncha navrotlari bor ekan. Salonimiz lyuks, o'sha mahalda bejvi chiqqan salondan unga moslab nakidga tashlangan. Rul bu avtomashinada deflektorlar qo'yilgan ekan 4 ta. Aka, u antiradarlarni ham beramizmi buni? Avtomat korobka. Kelish bosib qolaveradi, bari bor avtomashinada audio tizimi Pioneer qo'yilgan ekan. Monitorligidan. Alloh qasam. Qo'shlayim ki, oldi. Faralari ham navrochining faralari ekan. Motor holati yaxshimi buni aka? Motor holati ochilmagan hali. Ochilmagan-a? Yoqaras kodlari, ovozlari chiqmasi yo'q aka. ABS bor, konditsioner bor. Avtomat korobkaligidan pulti bormi aka buni? Pulti bor, o'ziniki, mejikalni. O'zini pulti bor. 2-chi pakalini metanga reduktor qo'yilgan ekan, temir balonimiz, zapas zapravkasi oldida ushbu avtomashinamizda. Orqa faralari ham mana black deymiz, o'sha
Avrupa'nın farını. Qorasini o'zbekcha qilayotganimizda. Temir balonimiz, zapas baloni ideal holatda. Boshqa komplektlar, balon kirish damkiratlari ham bormi? Ha? Balon kirish damkiratlari? Yo'q. Yo'q. Traskalari qanday? Traskasi shunday, trelloda bor. Trelloda bor. Ha? Kapot ozgina. Uchida bor. Uchida. Tiga o'tmagan. Yo'q. Narxi nechta bular aka? Narxi aka 8 ming bor, hoyatlanyapti. Kamini kelishamiz aka. 8 ming kami bor. 7 yarim pastda gaplashamiz, tepasidan aka. 7 yarim tepasida. Tepasida gaplashamiz. Yarim pulini naqd odamga narsaga beramizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga sotamiz. Dokumentiga generalni qilib beramiz. Generalni qilib beramiz. Generalni. Generalniki imkoniyati bor. Barteriya qana mashinaga barter qilamiz aka? Yo'q, aka barter qilinmaydi. Faqat pulga sotiladi. Faqat pulga sotiladi aka. Ko'rasizlar 2017 Nexus 3 ni arzonrog'ida, xudo xolasa, avtomat garajga so'ragan do'stlarimiz uchun. Qadrli obunachilarimiz, navbatdagi avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 bo'ladi, stalnoy svetda, gan deyiladi, dokument bo'yicha. Yurgani qancha aka buni? 200 ming kilometr yurdi bu avtomashina. Balon holatlari yaxshi, bir salonlarni ko'rsak. Salonimiz lyuks, poligi bor, chexol zavodskoy o'ziniki avtomashinani. Audio sistema, fleshka auksli audio sistemasi bor. Oldi orqasini ochib, sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Kraskalari qanday aka buni? Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi toza. Pro avtomatorda lyuks kondisioner ekanda bu. Kondisionerlari ham bor. Redektor ikkinchi pakelini zapravkasi oldiga qo'yilgan, gidravlik akkumulyator holati. Yaxshi motor hadovlari qanday aka buni? Zo'r. Zo'r, behijolat. Bu tirikchilik sizlarga dehqonchilik mi aka? Dehqonchilik. Orqasini ochib yuborsak. Zavodskiy o'zini kalangasi bor ekan. Ma'lumotlarida 100 talik temir baloni bor mashinani. Balon kilich bor ekan, damkirati yo'q. Zapas baloni ideal holatda, orqalari ozroq yullab qoldi. Mashinani qisib qurib qoladi aka. Kraskalarini toza deb o'tdik, to'liq ma'lumotlarini berdik. Narxi nechta bo'ladi aka buni? Narxi 6 ming deyapmiz. 6 ming deyapmiz. Narx ko'rdim aka. Mashina. Qilishdimi? Qancha qilishdi aka? 5.5 qilishdi. 5500 ga bermagansiz. Bermagansiz, berasizmi? Bir tanta qo'shishadimi aka? Yo'qcha qo'shishadi. Ozroq qo'shishadi. Yarim pulini naqd odamga nasiga? Yo'q, yo'q, naqd. Kelishadi. Bartergachi? Yo'q, barterga ham yo'q, naqdga sotamiz. Faqat naqd pulga. Dokumenti qana bo'ladi aka? Generalni bo'ladimi, afalmini bo'ladimi? O'zlar endi qilib qolibni xohishlariga. Xohishlariga qarab imkon darajasida qilib berilinadi. Qilib berilaveradi. 5.5 tevasida gaplashar ekanmiz. Bitta bilan ish bitadimi aka? Yo'q. Kelishamiz. Kelishamiz. Bog'lanib ko'rasizlar aziz do'stlar, Nexus 2 ni holati yaxshidan so'ragan do'stlarimiz. Sparklardan so'ragan, sparklardan kutgan do'stlarimiz uchun aslida 2015-yilda ishlab chiqarilgan 62 ming kilometr yurgan Spark avtomashinasi. 3-chi pasi aka bu. 3-chi pasi esa Nexus 3 lardi diskasi qo'yilgan aka. Salonlar mı ko'rsatamiz, ana salonlari. Svetilniklari ham bor ekan. Poli bor, chexol ko'vrigi bor, ko'vrigi o'sha gazondan tashlangan ekan. Shumkalar qilingan aka. Shumkalari bor avtomashinani. Mana 62449 km bosib o'tgan masofasi. To'liq 3-chi paysa, aka o'yli grovkalari, knopkada oldini ochdik. Motor holatlari qanday aka buni? Yaxshi. Motorlari yaxshi holatda, energiya akkumulyator. ABS bor albatta, kondisioneri bor. Metan redektor ikkinchi pakelini zapravkasi oldiga qo'yilgan. Pultlari ishlayaptimi aka? Hadovlari ham behijolat. Hadovlari yaxshi. Pulti mejigarmi aka? Mejigar, pulti bor. Orqa stol faralari Mercedes 222 dan qo'yilgan ekan, difuzorlarga ham stol faralar qo'yilgan. Kalonkasi, Pioner kalonkasi var ekan ikkita. Harigini. Zapaskasi tushmagan, metani temir. Temir. Kraskalari qanday aka? Kraskasi toza, 2015 62 ming yurgan kraskasi toza. Narxi nechta? 6500 dan kami bor. Narx ko'rdim aka, endi birinchi bozorimi? 59 xilda. 5900 ga bermadingiz. 600 bo'lar ekanda aka. 6000 o'tadi. Yarim pulini naqd odamga nasiga beramiz buni? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Dokumentiga generalni qilib beramiz. Beraman. Bartergacha. Yo'q, barterga. Faqat pul kerak. Zarur sotilyapti. Ko'rasizlar aziz do'stlar, oltini yo'q-yo'qda ish bo'ladi xudo xolasa.
Sparklardan kütüyen dostlarımız için yine bir spark avtomaşinamız. 2013 yılı işler çıkardık. Yürgen kaç kebini? 160 bin kilometre yürüdü. Motorlar kendi ya kebini? Çoypaş dizmen keçken. Yaksı mı? Belki oraya kim nedir? Git bakalım. Redektörü var. 75 tane temir metanı var. Zaprakiyası al diye koyuluyor. Bu payısı boyunca bir mi ki bu? Birinci payısı. Sakat iskele koyuluyor. Taşkarı 3 kulun gençliği. Bu nedir? Salonumuz. Mekanizmi koyuyor. Spark yazıldı. Akileki yapıştırılıyor. Çıralı, kuri, poli, çikolu var. Antiterlaş diyen plasmasvi. Nakitke, belli uzige. Bar bor. Pultu bor ekan video registratori hamda zadni kamerasi bor ushbu avtomashinani. Zadni kamerasini ko'rishimiz mumkin, orqalari ham difuzorlar qo'yilgan ekan. Xo'p, temir metani zapas balonlarini ko'ramiz. Zapas baloni bor. Etoyani etadi. 2013 yil. Mikraskalari qanday aka? Masih sih dekira sih asal, kau yang jauh itu asal. Narah nih sih. Narah sih, aku 5300 mesti beram. 5300 ya beram, sih boleh dia ni. Jitte. 100 mut beram. 100 mut beram. Narah pun beram. Yaran pun narah tu dami nasi aje. Istirik. Istirik asal tuan. Barter gaji. Barter gaji. Taki menti aje mana ni beram. Beram. Taki menti mau masih yok, fakat istirik aje. 5200 ya beram, sih sih apa asal. Bağlam körasılar ekemiz de yolu bilen kalıp geliştirip verirler. Dostlar yine nöbetten geçse 2011 yılı işler çıkardığında payısı boyunca 3. pozisyon iken şu hafta maşinası. Eke dakimiyeti çetle biterdi mi işimiz? Ha, çetle Kokon'da. Kokon'da biterdi iş. Balon haletleri. Yaşı haletti. 2011'de işler kızıl bölüp çıkan 3. pozisyon iken salonumuz lüks. Belki öyle bir öfkeler iken öfkeli. Tarpeyle kojini çikol taşarlıyan. Kovru gibi bu arafta maşinini, adı sistemi Zavetsköy, uzun iki. Arka salonlarını görüşümüz mümkün. Aldın ağaç değil, bunun motorları kan diye ki, yürüyen kan çatı yoksa? 305 bin kilometre yürüyen. Gene eski motor, ABS spor. İkinci pekeliğini redüktör koyuluyor, ne için motor kolat yaşı mı? Kendi zanere? Doğru. Bor ha aka? Turib gaz ko'rinmayapti. Temir metallari bor. Orqasini ochib yuboramizmi aka buni? Shaffofdan yangi temir metan zapas baloni bor ha aka? Balon kulish dampirat komplektlari o'zini joyida. Kraskalari qaysi tomonda aka? Kraskasi shu orqadagisida. Aha. Orqa ichi tagida bor. Aha. Oldi kapot. Oldi kapotda. 3ta detalli kraskasi. 3ta detalli kraskasi bor, ichiga o'tmaganmi aka? Ko'rib ko'rsatib olish o'radi. Behajoy. Behajoy. Masalan, motorlarga ko'rsatib olish o'radi. Narxi necha pul? Narxi aka 4600 bo'lsa beramiz. 4600. Bo'lsa beramiz. Yarim pulini naqd odam yanasiga? Yo'q, naqd. Faqat naqdga sotamiz. Dokumentini aytib o'tdik. Batteriyaga? Batteriyaga gaplashamiz. Gaplashaveramiz, imkoniyati bor. Ko'rasizlarmi, arzonroq spark tutgan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Aziz do'stlar, Matiz Bestlardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2010 yil ishlab chiqarilgan Matiz Best aka dokumenti chetda bitadimi? Toshkentniki, generallikdanmi siz? Chetda bitkizamiz yo Toshkentga boriladi? Boriladi. Boriladi. Dokumenti Toshkentda bitarkan qilib beriladi, aka o'zidan qilib berasizlar dokumentni. Saka diskida 89 adashmasam, shu avtomashina. Yurgani qancha aka buni? 220 ming yurdi. Salonimiz lyuks, ko'rigi bor. Chexol zavodskoy o'ziniki. Avtomashina konditsioneri. Yo'q, bes konditsioner ekan. Orqasini ochdik, oldini ochdik. Bu tirikchilik mi akasiga, dehqonchilikmi? Dehqonchilik oldini. Delki o'ra kimlardir, 4tali motor, 5 motor. Konditsioneri yo'q odam, ikkinchi pakalini redüktör qo'yilgan ekan, gidralikasi. Bor avtomashinani. Texnik holat qanday aka buni? Zo'r. Motori yo'q emaydi-a? Hech qanaqa emas. Aybi yo'q, qadoyi qanday? Zo'r. Qadoyi ham zo'r. Best.
Kuferlerde azıraq başqası var ekan, endi detallı filmlaydi. Aytib o'tdan. Shaffofdan temir metal 65 talik. Zapas baloni yo'q ekan, aka. Borini shuni sotamizmi yo beramizmi zapas balon? Yo'q. Balon yo'q. Baloni yo'q. Kirasiyasi qanday? Kirasiya. Volda arqa g'ablo. Tomda ozgina bor. 5 ta to'ralishdi bor. To'ralishida bor. 70% kirasiyasi bor desa bo'lar ekan-da. 70% kirasiyasi bor. Narxi nechta bo'ldi? 3800 dan kami bor. Narx ko'rdim aka, birinchi sinf bozorimi? Yo'q, birinchisi. Birinchi bozor. 3 ta atrofda yeblashib olamizmi? Yo'q. Devor og'a. 3.5 dan ham devadi. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga? Yo'q. Barterigacha. Yo'q. Faqat pulni sotamiz. Dokument haqida to'xtalib o'tdik. Toshkentga borib bitkizib berishga o'yingiz turasiz-da aka. Qizlar turadilar aka. Bolani ko'rasizlar aziz do'stlar, xudo xolasa aka ham kelishtirib beradilar. Az dostlar, Matizlardan soragan dostlarımız, obunachilarimiz uchun 2010 yılda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi MX pozitsiyada shu avtomashina. Yurgani qancha aka buni? Mana hola. Yaxshi, 450 000 km yurgan ekan, adashmasam, kapoti. To'g'ri chiqgan. Xo'p, akkumulyator holati yaxshi. Ikkinchi pakalini redaktor qo'yilgan, metanga. Ustali motor. Gidralikasi bordan, kondisioner yo'q. Bu motor holati qanday aka, yaxshimi? Motor holati yaxshi. Yangi qilib berdi-da motor. Qadoylarchi? Qadoylari cho'tki. Oldi Spark, orqasi Nexia qo'yilgan-a? Politsiya hol ko'riklari bor avtomashinani. Bar bor. Audio sistema, zavodski, o'zaniki. Pulta bor ekan sizlar, ko'ramiz. Orqasini ochdik. Metallari temir aka. Metallari. Temir orqasida metta qashqasi bor ekan. Temir metam 65 talikmi aka bu? 65 talik, yo kichkina o'sha. Zapas baloni yo'q aka. Yo qo'shib beramizmi kelishib olsak? Yo'q. Kraskalari qanday? Kraskasi u taraf oldi eshikda bor, oldi qanotda bor. Qolgan joy oldi orqa butun aka. Oldi orqa butun, eshik bilan qanotda bor. Narxi nechta bo'ladi? 30 so'rayapti, o'tib beramiz. 3300 so'rayapti, o'tib beramiz. Narx ko'rdim aka mashina? Narx ko'rdim. Qancha qilishdi? 28. 2800 ga bermadi. 3 ta sal pastroq deb yoplashamizmi aka, atrofidami? Atrofida. Atrofida. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga. Barterigacha. Kelishamiz aka. Barteriga kelishamiz. Dokument chetda bitadimi aka, Qo'qonda? Olmaliqda bitadi. Olmaliqda bitirib berasizlar, o'zlaring turib. Aka o'zimiz bor. Muammo bo'lmaydi. Muammosi yo'q. Ko'rasizlar, Matiz dorzonog'idan kutgan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Aziz do'stlar, Matiz 5 ta taksidan haydayman degan obunachilarimiz uchun mana tayyor TT nomerlari bilan 2008 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 160 ming. 163 ming km yurgan deyaptilar ekan. Ko'rib o'tsangiz, salonlarimiz polni lyuks, hamma o'yinlarimiz knopkada, o'ng tomon baki o'yli grafikasi knopkada. Uzr. Ko'vrigi bor. Chexol bor avtomashinada. Xo'p, audio sistema, fleshkali, auxli, SD kart, xullas hamma narsani aytadigan audio sistema qo'yilgan ekan. 163 ming bosib o'tgan masofasi shu avtomashinani. Holati chiroyli. Bu texnik holatlari qanday aka? Motor hadoylari yaxshimi? Kondisionerlari ham bordan ekan. Ha aka? Belkor akkumulyatorimiz. İkinci pakalini redüktör koyulgen, metangi. Zabrafiyası orka büyük. Sarıqka sepilgen, şu baktan aşığına. Zekil, sıra oylu. Stanley böyle gen, alın. Zapas balonları yok, orkaları. Bütün ya, sıra oylu hol etti. Bunu aki özüne septirgen misin? O gelmiş öyle. Bu özüne septirgen. Bu özüne septirgen. Allah orkası bexijolat aka. Narx qancha? Narx endi 3800 deyapsiz, tushib beramiz. 3800 deyapsiz, tushib beramiz. Zudlik bilan sotilish kerak. Zudlik bilan sotilish uchun aka, bir 3 ta atrofida beraylik, sotiladi aka. Kelishaveramiz aka. Yarim pulni, yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka? Faqat naqdga sotamiz. Ichi arzon bo'lsa ham naqd. Ichi arzon bo'lsa ham naqdga sotamiz. Barterga yo'q, narsa bizga pul kerak. Pul kerakligi uchun sotilyapti aka. TT nomerlari bilan litsenziyasi bilan ishlayveradi olgan odam. Ha, 1 yildan oshiq vaqti bor. 1 yildan oshiq shartnomasi bor ekan aslida. Tayyor mashina. Tayyor. Xolasa nomlari. Do'x xolasa nomlariga o'tkazib beriladi ekan. Bitta balonlarni ko'rsatdi aka. Yaxshi holatda.
Matiz soruyan dostlarımız bir malo bağlanık öresiyle taksiye.